Bugun mana endi bu Niva'ni maslasini alishtiramiz. Uy sharoitida bizga kerak bo'ladi yangi masla, letni. Yo'q, letni emas. Zimni, letni almashtiramiz, kilometrga qarab turmaymiz. Bu esa yangi filtrni ochadigan ключ, maslani boltini bo'shatiradigan ключ, vsomogatelь, har doimgidek kesilgan baklashka. Ayda bu esa nabor. Endi kimga nima bor? Ключ. Ochamiz. Sharoitda endi zashitning bo'shatiramiz. Mevani tagini bir ko'zdan kechiramiz. Mevamiz Xudoga shukr sinadi. Hech narsa bo'lmagan. Bu 2019-20 yangi diskasidan. Oldingisi bunaqa emas edi. Oldingisi osmon yercha farqi bor. Nakashkalari ham dahshat, пружинasi ham dahshat, ABS tormoz, безопасный подушка, короче, mana bu tushunmayman, mana shu narsa nima bo'lishi mumkin. Agar bilsangiz mana shuni yozing, shu narsaga diqqat bo'lyapman. Rolik, короче. Eshitishimcha botib qolgan mashinaga yordam beradigan bunaqa pomadachilarga trosni tiqarkan arasiga gaz bersangiz aylanadi. Yana bu bunaqasini eshitib qoldimda do'ngga qolib ketsangiz bosib qolsangiz tegadi, o'rtasi tegmasligi uchun ko'tarib qo'yaveramiz. Yana bilmadim, yana kim bilsa yozib olsin. Qilib endi uy sharoitida almashtiramiz bugun. Tasol oqdim. Rimenjiga. Ana ABS tormoz. Kim ko'ryapti? ABS tormoz. Qolgani hammasi joyida. Biroda. Nabrat tıkamız короче. Qanay uçlarni.
ochamiz. Qo'rqmasdan o'tsangiz bo'ladi. Qo'rqmasdan hech qanaqa hamma qilganini specialist qilsin. O'sha specialist ham uydan qochib ustani yoniga borib turganga. Bu sharoitida qo'rqmasdan rovna bo'lish kerak. Unaqa narsani o'ylamanglar. Mashina rovna turish kerak. 10 yildan beri o'zim almashtiraman. 10 yildan beri mayli o'sha narxlarimiz tushib ketsa ham mayli, qo'rqmasdan, mayli oqsa ham hech narsa qo'rqmasdan qilsa bo'ladi mana. Hoppana. Tamam. Hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Mayli. Oqsin. Hozir qo'magatini olib qo'yamiz bu yoqqa. Endi filtrni ochamiz. Asal ketyapti. Mayli oqsin. Qismchi qachongacha oqadi. Biz filtrni ochayiramiz ungacha. Aslında şu ustani o'zi usta emas, instrument usta deyiladi. To'g'risi ham-da, ustani o'zi usta emas, instrument usta. Qilamiz. Qanaqalardi? Chaqirishni qildim men. Tixha. Küçük. Ko'rinyapti, yo'qmi bilmadim. Mana shuni to'ldiramiz. Qiladigan ishimiz mana shuni to'ldirish. Qani ketyapti. Girlarga oqmaslik kerak. 4 ta teshik bor, mana shular oqmaslik kerak. Faqat ichiga oqirish kerak. Oqib tashlaymiz ichiga. Hoppa. Şimdi ko'rinyapti bilmadim. Ana shuni to'ldiramiz og'izgacha, keyin o'tkazamiz. Ana shu. Mayli oqsa, bu sharoitda mana shunda hatto 100 ming bermaysiz, o'zingiz almashtirasiz. Bizga kerak bo'ladi ozgina yama ham qana bir dengilikka chiqarib 2 ta kolesini ko'tarsangiz bo'ldi. 2 ta koles, 4 ta koles ko'tarib, shunaqa yama joyga qilsa bo'ladi. Hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. O'sha ustalar ham xuddi mana siz qiladigan ishni qilishadi. Samolyotni mastasini almashtirmayapsiz, tankini mastasini almashtirmayapsiz, o'zingiz minib yuradigan mashinani mastasini almashtirasiz, to'g'ri.
Shu chiroyli qilib almashtirsangiz, maslani chiroyli qilib qo'ysangiz bo'ldi, tamom, hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. Hatto o'zi bilmadim qanchaga almashtiryapti. Maslasi o'zimizdan deydi. Ular tonna oladi. Endi bir bakka ham 50 litr oladi. 50 litrni falon so'mdan oladi. Mismodon so'mga sizga pullaydi-da, almashtirganim uchun bilmadim qanchada hozir O'zbekiston sharoitida. Hech qanaqa qiyinchilik yo'q. Aslida men shu nima deydi buni? Mashina oti nima edi? Yozsangizlar, kommentariyaga yozinglar. Men shu narsani topib, men shu ключni, men shu boltni, gaykani topsangizlar bo'ldi. Ochasizlar-da, masla ketadi, maslarni filtr. 5000 so'mga ключni olasiz, 10000 so'm, 5000 so'm, zato bir umr almashtirib yurasiz. Hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. Chalma bo'lib ketmasin. Chalma bo'lib ketdi-yu deganlarga unda damashni uy holatda mana shunaqa bo'ladi. Zato o'zingiz almashtirasiz, o'zingiz ko'rasiz, o'rberlarni ko'rasiz, qayerdan oqyapti, qayerdan qolyapti. Mana shu tomon hech qanaqa noto'g'ri qilib qo'yaman yoki ko'p qo'yib yuboraman, kam qo'yib yuboraman. Bunaqa narsadan qo'rqmang. Hammasi sotki bo'ladi. O'zingiz olasiz maslani, hatto o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib olasiz. Tamom, mana shu. Tamam. Qiyinchilik joyi yo'q. Hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q. Qo'rqmasdan almashtirsangiz bo'ladi. Ochib ketmaydi. Ana endi buni ochib qo'ygandik. Ochib qo'yish esdan chiqmasin buni. Обязательно. Ochib qo'yinglar, uni обязательно quyamiz. Ko'rinayotgan bo'lsa litr bor hali.